Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Namangan viloyat kanalimizning qadrli obunachilari, o'zimni hoja akalarim, hoja aka birodarlar. Mana bugun sizlarga Namangan shahar 5-akichik tumanida Sneaker savdo do'koni atrofida joylashgan 2 xona Eurolux yashashga tayyor barcha jihozli kvartiramiz e'tiboringizga havola etamiz. Demak, o'zimni hoja akalarim shu kvartirani bemalol aylanib, hoja onamlar bilan tomosha qilinglar. Anandagi qolgan ma'lumotlarni yo'llarga yetkazib o'taman. Hurmatli obunachilarim, sizlarga ta'minlayotgan mana bu kvartiramiz yoqyaptimi? Albatta yoqishi mumkin. Ta'mir holatlarini ko'rib turibsiz. A'lo darajada yashashga tayyor, kerakli jihozlar o'z o'rnida shakllantirib qo'yilgan. Kommunal tarmoqlarga to'xtaladigan bo'lsak, gaz, suv, svet, kanalizatsiya, sovutish tizimi, zamonaviy konditsioner, barchasi o'z o'rnida shakllantirib qo'yilgan. Aristonlari ham mavjud. Hurmatli obunachilar, ushbu kvartiramiz sizga yoqqan bo'lsa, mana bu qo'lim ostidagi telefon raqamlariga shundoq qo'ng'iroq qilib, uy egalaridan bog'lanasiz. Kelishilgan narxda baraka qilib, bemalol mazza qilib yashasangiz bo'ladi. Qadrdonlar, shuning uchun kutib o'tirishga hojat yo'q. Sizlarni doimgidek Namanganingizda kutib qolamiz.